yurtboshimga yoshligimdan she'riyat shaydosiman. Shu ona yurt sevamanning adosiman. Tuprog'i tillo, Yosin o'qib doim mullo. Qilay deyman yaxshi edik kambag'al boyga. Chegaradan chetga chiqmas qolarman seni sog'inib. Sen vatansan bir mehribon mushtipar ona. Sevib seni ustingda yonib yashayman. Yaxshilikka umid qilib olg'a qadam tashlayman. Odamlarni ko'rib men o'ylab bo'laman hayron. Ularni qilayotgan ishin ko'rib qalbim bo'lar vayron. Yurtboshim Paxtaobodga keling bir choylashaylik. So'riga o'tirib olib suhbatlashib joylashaylik. Birgalashib qilaylik ish joyi. Paxtaobod xalqining qozonida qaynasin go'shu moyi. Anchadan beri tugatilgan ishxonalar, tugatilgan kolxozu xalqni ishlaydigan ishlar, balisalar sotilgan, konsertlar sotilgan. Falakka chiqarar hamma davlat raketa. Bu ketishda qayga boramiz? Sekin-sekin ketar. O'zga davlatlardan qayerkan bu ona vatanni? Biz ham uchraylik o'sha raketa deganni.